Bular bo'g'ozmi? Bo'g'ozga hozir necha yillik bo'g'oz bor, jiyan? 7 yillikdan bo'g'oz sigirlar keldi, qayerda mollar? Sollayapsizmi? Bukadan. Har doimda akamiz bo'g'oz olib keldi. Nechinchi bo'g'ozga bo'g'oz bu? 4-inchisiga bo'g'oz. 3-inchisiga bo'g'oz. 2-inchisiga bo'g'oz. Yosh narsa ekan bunisi. Demak, naqa bo'lsa anaqa bo'ldi bular. Buni 11 million 400 qilyapti. 11 million 400 qildi buni. 87 qilyapti. 87 qildi buni. 85. 85 qildi. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz sigiri olamadigan ko'kalarimizga, bo'kadan kelgan akalarimiz bo'g'oz sigir har doim olib kelishadi. Bularda har doim bo'g'oz sigir bo'ladi, to'g'rimi? Hali bular suti yo'q a? Yo'q, endi chiqqan. Sutdan chiqqan hozir bolasi tug'adigan. Ya, bilan bir 2 oylar tug'adigan mollar. Soq 2 yarim oy. Bularni o'zida qancha beryapsan? Buni 95 so'raydi, buni 12 yarim, buni 9, 9 bo'ldi. Qiziqqanlarga bo'g'oz sigir olamadigan nomer qoldiramiz. 95lik. 95lik. 700 35 31 21 aloqasi ismingizlar? Bizga aloqasi seraj yani o'zi bo'ladi. Har doimda pashukamizda bo'g'oz sigir bo'ladi. Ko'rib tanlab olasiz. Yoshi ham bor. Yosh kattaroq ham bor. Do'stim bozorlarni bersin. Kuninglar xayrli, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli akam. Bo'g'oz g'unojim aka bu hali? G'unojim tug'magan birinchisiga. Birinchi bolasiga nomer adi g'unoj sotiryapti. Sizlar ham bozorda oldi. Oldi sizlar. Ha, ko'rib turdik aka, tiniq. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 8 oylik bo'g'oz aka. 8 oylik bo'g'oz. O'y ko'zlari. Bo'g'oz g'unoj olaman deganlar akalar kelaverasiz mana. 8 oylik yosh g'unoj sotdi birinchi bolasiga. Xudo xolasiz. Qorlar kelib qopti aka. Qayerda mol aka bu? Sirdaryo Sayxunobod tumani. Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumani. Yeb ichishi tanijoningiz javob berdi. Tekshirilgan. Tekshirilgan. Olaman degan odam kelib qo'yib tekshirib olar tag'in. Xuddi shunday. Bunda muammo bo'lmaydi o'g'il. Bir oy garantiyasigacha. Bir oy garantiya ham berishadi. Bu qancha so'rayapsiz? 15 so'rayapmiz, 13 million 800 ming qilishyapti. Ha, bo'ldi, 15 so'rayapti ekan. Ha, bo'ldi, akam tekshirib ko'ryapti mana. 13 million 800 ming berishmadi. Sigir qilaman, sigir qilaman akalarimiz. Ozgina qo'ysa berishadi. Malades. Oyga qiziqqaniga nomer qo'yamiz. Qaysi nomeringiz? Nomerni? 91 li 508 0990 aloqa chiqasizlar. Mana shu g'unojni sotiladi. Birinchi bolasiga 8 oylik bo'g'oz g'unoji mana. Ranglari qora, eti zo'r. Sirdaryo ular Sayxunobod. Galajin ko'chasi. Nima? Galajin ko'chasi. Mayli, qayta bo'lsa ham Sirdaryo ularga. Charchamanglar, bozorlarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli. Voy voy voy. 8 oylik bo'g'oz sigir sotdi. Nechinchi bolasiga? 3-inchisi. 3-inchi bola 8 oylik sigir sotiryapti bo'g'oz. Xayr. Oldinglarmi? Qancha qoldi? 14 million 700. Ha, sigir 14 million 700 sotib o'tdi. Baraka, 8 oylik bo'g'oz ketdi mana. Barakasini bersin. Oka, bu ham bo'g'ozmi? Qo'yishib. Qancha bo'ldi? 12.5 deydi. 12.5 ketdi bu ham. Bu ham bo'g'oz ekan. Ketdi. 12.5 ketgansiz. Bo'g'oz sigiri sotildi mana 8.5 million mana. 8.5 millionga baraka bo'ldi. Barakasini bersa oka, charchamanglar. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 6.5 oylik, 7 oylik. Sakkiz yarim million.